Mashinangni olib qo'ygin mana joy. Tushunmadim. Shuni kecha qaynatam aytdi, mana shu joy sizniki deb, mashinangni ol. Boray, любой ni chaqir, man joyim bu. Ism sharifing nima? Muhriddin. Dadajon, Muhriddin degan ism sharifli odam bormi? Bor. Ol mashinangni. Ol bu yerdan, men kuyovimni joyi bu. E chol, o'zizni bosing, yoshingizni hurmat qilyapman. Nechinchi yilsiz? 50. Kakra siz qator bor, gaplashamiz. Ya chaqir, любой ni chaqir. Alo, dadajon? Kuyov, birovlarni kuyovga o'xshab bir narsalar sovg'a qilmasdan faqat talpaga chaqirasiz ekanda. Ha, mani urmoqchi edi bu, dadajon. Sizga qo'l ko'targanda jonim o'lim. Bu dunyodan удалить, narigi dunyoga сохранить qilaman, xo'pmi? Qani? Ha, anavi chol. Man keyin, man ke cholam o'ldi. Давай. Qani salomat? Oh, oh. Yo'q, bu uryapti-yu. Спокойствие bo'lavering. Charchadi bu. Men sezib turibman, bitta urgandan keyin charchaydigan holidan bu. Uravering. Хорош, хорош, zo'r urdi. Urushmayman.